Assalomu alaykum hammaga. Bizlar Qo'shko'pir tumani Amirqumdamiz. Umid nihollari ko'chasi 238-uy Ozod akaning uyindamiz. Bu uyimiz ham ko'mir atablanish ishlarini o'tirib berdik. Bu uyimiz ham 4 kitobli 350 kvadrat qizg'iradon kotelimizni qo'yib, morlarni samovar etib ishlab berganmiz. 60 gradus o'tdi. Vodochavratga sistemada bo'ldi. O'zi bu uyimiz lichovoy sistema ekan. Uy egasi Jasuramiz o'zi o'tirib qo'yibdi ekan. O'zi vodochavratga tortib kollektorlarni ulab berganmiz. Xudo xolasa qizdirib hisob-kitob aytib, hamma narsasini topshirdik. Bu yerga ketgan material o'zlarimizdan bo'ldi. 14.868.000 so'm pul chiqdi. Kelgan vaqtimizda $1000 avans olib qo'ydik. Xudo xolasa bitirib hisob-kitob aytib topshirdik. Spiskatib komnata berdik. Ya bu bo'lgan joylarni ishlashimiz turan yerni qo'llangancha turban razmerida do'shib ishlab topshiramiz. Uyimizda lichovoy sistema bo'lib turibdi. 7 yera batarya qo'yilgan ekan. Hammasini qizdirib topshirdik. Keyin bu tarafda banilardan topli bo'latib kollektor atib qo'yibdi ekan. Aristondan qizadon bo'lib turgan ekan. Aristonlarni ham ajratib, yerimizdan vodochavratga tortib demardan olib berganmiz. Atablanish ochiq sistema bo'ldi. Bu yerdan baka chiqarib berganmiz. Xudo xolasa shu aytgan ishlarimizda kotelimizdan 1 yil garantiya. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ko'mir atablanish shavot, bu telefon nomerlarimiz, Telegram, WhatsApp, Instagram, YouTube hamma narsamiz bor. Kotelimiz 4 kitobli. 350-300 kvadrat qizdiradi. Kotelimiz ichini yonib turishi 3lik listdan bo'lgan. Rossiya turba qo'yilgan ham yerni. Kotelimiz ichi shu bunkerni o'zi 25-30 kilo ko'mir oladi. 12 soat har yonib beradi. Bir zapravka bilan havo sharoitiga qarab uyni balandligi 3 metr bo'lgan. Kotelimiz 30 kilodan 60 kilogacha rasxod etadi. Bu kotelimizni 5 yildan beri qo'yamiz. Hali hech kim sho'lgacha 50 kilo, 60 kilo yoqdim deb aytmadi. Avvalom bosh uy ham qariydi. 2 tonna bilan chiqib o'tirganlarim bor. 4 tonna bilan, 5 tonna bilan, 6 tonna bilan shu uyga bog'liq hammasi. Uy issiqlik saqlasa, bateriya bo'lmasa, hammasi joyib bor. Ventilyatorlarimiz ham qo'yib, datchiklarimiz ham 60 gradusda tuzib berganmiz. Kotelimiz ham 60 gradusda turibdi. Ko'rib boraverasizlar, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, dastlab nomerlarni qoldiramiz. Bo'lganavasizlar, Xorazm viloyatining hamma yerini ham Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a, To'rtko'l, Beruniy, Mang'it taraflaridan borib ishlaymiz. Kotellarimiz kerak bo'lsa, ichida kotellarimiz ham bor. Dostavka etib beramiz 1 yil garantiyasi bilan. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Hammaga rahmat.